Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugungi manzilimiz Toshkent tumani Tutzor mahallada bo'lib turibmiz. 300 yer maydoniga 3 qavatdan iborat 6 xonali 2 Hasan Husan korobka holatda topshiriladigan 2 obyektimiz uchun video obzorga keldi. Tashqari tomondan tushuntirib o'taman. Bu yashil hududimiz 2 binoni fasad qismi. Tashqari tomonga avtomobil turish uchun tayyor joylari qilingan. Bu manzilimizda suv, gaz, svet, internet, kanalizatsiya, barcha kommunikatsiyalar muhayyo. Keling endi binoning ichki qismini birgalikda ko'rib o'tamiz. Binoning ichiga kirishingizlar bilan yopiq turdagi avtoturargoh uchun tayyor joylari mavjud hamda 2-chi qavat uchun ko'tarilish uchun zina poyalar qilingan. Tayyor stroyni mebellar uchun tayyor joy ajratib o'tilgan hamda binoni asosiy mehmonxona qismi mehmonxonamiz ham ko'rib turganingizdek juda ham keng, juda ham katta. Har birta xonalarimizda to'liq radiator hamda tepli pol yordamida isitiladi. Bu yotoqxona qismimiz, ya'ni radiatorsiz spalni, spalni xonamizdan ichida o'zini dushuvaya hamda sanuzeli mavjud. Bu xonamizning oynalari orqa hovliga qaratilgan. Bu xonalarimiz ham to'liq radiator hamda tepli pol yordamida isitiladi. Binonun ikinci kısmında hol kısmımızda joylashgan ko'rib turganingizdek, bu yerda o'zida pavsizdemni o'tirish uchun tayyor divanli zona yoki de stolli zona qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda oshxona kısmımızda joylashgan. Hamma kommunikatsiyalari provodali tayyor o'tgan shu yerda o'zida. Binonun orqa tomonida podval kısmiga tushirish kısmı hamda o'zini yashil hududi mavjud. Orqa tomonida esa yozgi oshxona uchun mo'ljallangan tayyor joyimiz, shu yerda o'zida taom tayyorlab, botga bitta tapchan qo'yilsa, ovqatlanib o'tirish uchun tayyor joylari qilingan va opshi sanuzel uchun joy ajratib o'tilgan. Videoni boshda eslatib o'tganimdek, 2 obyekt Hasan Husan obyektimizni sotilyapti. Bittasi simon suvo holatida topshirilyapti, ikkinchisi shpaklovka holatida tayyor bitgan korobka holatida topshiriladi. Adashmasam narxini 175 mingga 185 ming dollar deb eshitdim. Baribir video ostida raqam qoldirib o'tamiz. Uy egalari bilan o'zingizlar baraka qilganingizlar ma'qul. Kelinglar endi 2-chi qavatni birga ko'rib o'tamiz. Marhamat. Aziz obunachilar, 2-chi qavatga ko'tarilish joyimiz hamda kichkinagina bitta hol qismimizda joylashgan. Bu yerda detskiy spalni xonasida foydalanish uchun tayyor joy. İkinci qavatda ham eslatib o'taman, hamma joyimizda to'liq radiator hamda tepli pol yordamida isitiladi. Bu joyimiz 2-chi qavat uchun mo'ljallangan radiatorsiz spalni xonamiz. Bu xonamizning ichida o'zini tayyor sanuzeli bor. Bu xonalarimiz ham to'liq radiator hamda tepli pol yordamida isitiladi hamda derazalari orqa hovliga qaratilgan. 2-chi qavat uchun mo'ljallangan 3-chi xonamiz. Bu xonamizda radiatorsiz spalni plus garderob sanuzeli o'zini ichida. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda tayyor garderobli xona hamda sanuzeli o'zini ichida. Bu xonamiz ham to'liq radiator hamda tepli pol yordamida isitiladi. Oynalari tashqari dvorga qaratilgan. 2-chi qavat uchun mo'ljallangan 4-chi xona binodagi 6-chi xonamiz. Bu 2-chi mehmonxona qismimiz. Manzilni eslatib o'taman. Toshkent tumani Tutzor mahalla 300 yer maydoniga 6 xona, 3 uravindan iborat hovlimiz. 2 hovli tayyor holatda, ya'ni korobka holatda topshiriladi. Pastda uy egalari raqamini qoldirib o'tamiz. Bemalol bizning kanal nomidan murojaat qilib baraka qilsangiz bo'ladi. Uy bozor plus maxsus sizlar uchun. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.